Bizdan Nexia 2 ni idealniy tinig'ini kam yurganini so'ragan ukalarimiz uchun maxsus 2009-yil ishlab chiqarilgan mashinamizning motoratsiyasi ideal holatda, Donus motor bilan jihozlangan super konditsioner, gemoroylargacha svejiy holatda, o'zini zavod holati ko'rishimiz mumkin. Kapotlargacha gap bo'lishi mumkin emas. Rostdan ideal holatda turibdi. Xo'p, mashinamiz o'zini shtatniy diskalarida 4-oy yaxshi balonda, ikkita 3ta joyda petno kraskasi bor debdilar. Mashinamizda qirilgan, chizilgan joylari yo'q. Mashina svejiy holatda deganim sababi probegi 76900 yurgan ekan, ko'rishimiz mumkin. Mashina harqatdan salonlari ham svejiy holatda, sidenlarni ko'rishimiz mumkin. Obshivka torpedkalar matviy holatda, yaxshi maytafon, orqalariga ken o'tgan o'nkilar qo'yib qo'yganlar, patololari oppoq. Mashinamizni jivoy ko'rganinglarda o'zingizlar ko'rib, mashinaga haqiqatan baho berasizlar. Poliklari bor, obshivkalari yaxshi holatda. Mashinaga umuman gaz ham qo'yilmagan, motor, korobka, hadovoy hech qanaqa texnik ishi yo'q ekan. Sudekin kanalimizdan bu ideal Nexia 2 mashinamizni olib haydayman degan akalarimizga bor yo'g'i 4390 bosoringlar.